Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlayımız. Leksiyada Sadaka Roza Washington'dan sözdeyimiz. Bugünkü islaha 2021 yıl 4. ayının 14. günü hürmetli vatandaş. Bugünkü vaziyet doğrusu söz açacağım bolsa hazır. Amerika Qo'shma Shtatlarının iki taraflik deyilen şundaq değişki buludu. Vekiller ümügi biri Tayvan'ga, biri Beijing, Şanghay'ga ziyaretke geldi. Endi ularning neticesi bugünlerden başlap o'tirg'a chiqishi mumkin. Endi buni bir tuyuqsizlik deyishingiz mumkin. Yoki Amerika Qo'shma Shtatlarining navbatdagi tashqi siyosatining zaruriyati deb qarashingiz mumkin. Vaziyat şu vatandaş. Bugün biz şununla alakadar leksiyalarni vatandaşlarga topshiramiz. Birinchi leksiyamizning mavzusi mundaq. Beijingning ogohlantirishlariga qaramay, Prezident Joe Biden tunji qatim Tayvanga vakillar umiga avatdi. Nayt zor signal qo'yib berdi. Mavzuda xabar 4. ayning 14. kuni Dovitor bitida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Bu Jungo tarafından meydanında durup yazılan haber vatandaşlar. Amerika-Tayvan münasebeti örülmekte. Jungo Tashqi ishlar Ministerligi bayonotchisi Prezident Joe Biden hükümetiga ogohlantirish berib, Tayvan meselesida o't bilan o'ynashmanglar dedi. Reuters xabar qilib mundaq ko'rsatdi. Prezident Joe Biden'ning talebi bo'yicha Davlat Majlisi Sobiq Kengash palata a'zosi Chris Dodd va 2 nafar sobiq muavin davlat ishlar kotibi Richard Armitage, yana biri James Steinberg 4. ayının 13. günü Tayvan'ga ziyoratga yurib ketdi. Aqsaray mundaq ko'rsatdi. Bu Prezident Joe Biden'ning Tayvanning demokratiyasiga bergan va'dasi to'g'risidagi bir signaldir. Jungo aloqador taraf Prezident Joe Biden'ning alohida elchisining Jungoni ziyorat qiladiganligini e'lon qildi. Amerika tarafining bayonoti bilan Jungo Muhit Birligi 4. ayının bayonoti bilan Jungo tarafining bayonotida farq ko'rildi. Jungo Muhit Ministerligi 4. ayının 14. kuni bayonot e'lon qilib mundaq ko'rsatdi. Jungo tarafining taklifiga binoan Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden'ning klimat masalasi bo'yicha alohida elchisi John Kerry 4. ayının 14. günüden 17. kunigacha Jungoni ziyorat qildi. Jungo klimat o'zgarishi ishlarini alohida elchi Jin Jinhua, masalan Jungo klimat o'zgarishi ishlari ministerligi alohida elchi Jin Jinhua John Kerry bilan Shanghayda suhbat o'tkazdi. Yana bir xabar vatandaş Davlat Majlisi Kengash palatasi ishki partiya mansubları qonun loyiha ilgari surib, Uyg'urlarning siyosiy panohlik iltimosini muhokama qilishni tezlatdi. Mavzuli xabar 4. ayning 14. kuni Amerika ovozining Xitoy tili programmasi e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Capitol Hill Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Majlisi Kengash palatasi Tashqi munosabatlar komiteti partiya guruhlaridan olqib yangi qonun loyiha o'tirg'a qo'yib, Jungoning ziyonkashligiga uchrayotgan Uyg'urlarning siyosiy panohlik iltimos tartiblarini bartaraf qilishni tezlatishni qaror qildi. Senator Chris Coons ve Senator Marco Rubio Uyg'ur kishilik huquqni qo'g'dash qonun loyihasini o'rtaq o'tirg'a qo'ygan edi. Davomini anglaysiz, hurmatli vatandosh.